Xullas 8 dona qora quloq bor, 2 ta qizil qul. Qizil quyidan so'raganlarga qizil qo'ylardan qora quloq trendga turgan qora quloqlardan so'raganlarga demak qora quloq variantidan. Opson 10 ta. Kimga kerak bo'lsa demak aloqaga chiqaverasizlar. Assalomu alaykum qadrli YouTube ishqibozlari va Buxoro Uz kanalini muntazam kuzatib boruvchi muxlislari, qadrli obunachilar. Hafta kuniga chorshanba 2023-yilning 20-sentyabr kuni. Demak, bugungi video roligimiz Telegramdan kelib tushgan video rolik bilan davom ettiramiz. Ma'qul bo'lsa, bitta like bosib qo'llab-quvvatlab turasizlar, qadrli obunachilar. Demak, kimga qora quloq ma'qul bo'lsa, demak, qora quloqlarni zo'rlardan chiqib qo'ldi. Qizil qo'ylardan ma'qul bo'ladiganga, demak, qizil qo'ylardan olaverasizlar. Dastavka O'zbekiston bo'ylab dastavka qilib beriladi, uylaringizgacha yetib beriladi. Bularning orasiga, demak, Xo'p, 2 talik tug'a degani bor, 3 talik tug'a. 2 ta bularning orasiga 2 ta, 3 ta, 3 talik tug'a degani bor, qolgan hammasi 2 talik tug'a degan. Yana bir gap aytib o'tishim kerak, demak 52-50 bo'g'oz variant ko'ylarimiz, chunki orasiga qo'chqor yuribdi dedilar akamiz. Qo'chqor hozirda demak bu yerda ko'rsatilmagan manimcha, lekin qo'chqor yuribdi. Qo'chqor qo'shganimga 10 kun, 15 kun bo'lib qoldi dedilar akamiz, demak qo'chqor bilan qo'shilgan. Yana kimdir uyiga yetsa, obязательно bitta qo'chqor qo'shib qo'yasizlar. Chunki 50-50 deganimiz to'liq bo'g'oz deganimiz emas bu narsa. O'sha uchun bu narsani oldindan aytib o'tamiz. Bularni demak dastavka xizmati bor deb aytdik. Dastavka xizmati uylaringizgacha qayerdan bo'lsangizlar ham, demak uylaringizgacha yetkarib beriladi qo'y-qo'zlarimiz. Narxiga keladigan bo'lsak, 2 million 300 ming so'mdan narx aytilibdi. Albatta bu aytilish narxi. Kelishish o'zlaringiz qo'llaringizga. Etasizlar uylaringizga yoki masalan uylariga borib tanlab olish imkoniyati ham bor. Tanlab olish o'zlaringiz qo'llaringizga. Borasizlar tanlab, bemalol kelishib akamiz bilan qo'llarini siqib bozorga qanday tortsangizlar, xuddi shunday tortishib, talashib kelishib olishlaringiz mumkin. 2 million 300 ming so'mdan dastavkasi bor. Dastavka O'zbekiston bo'ylab. Aloqaga chiqaverasizlar, ekran yuzlar telefon raqamlari sizlar uchun 24 soat ishlaydi. Aloqaga chiqib narxlarini bemalol kelishib akamiz bilan tortishib, talashib olishlaringiz mumkin. Barchalaringizga yoqimli prosmotr tilayman. Zo'rdan zo'r qora quloqlarni trendga turgan qora quloqlar ham vaqt Buxoro Uz kanalida bemalol tomosha qilib ko'rib narxlarini ham xuddi shunday akalarimiz bilan tortishib, talashib olishlaringiz mumkin. Barchalaringizga yoqimli prosmotr tilayman. Ko'ringlar, tomosha qilinglar. Ekrandan uzoqlashmaysizlar. Keyingi videolarimiz ham xuddi shunday qora quloqlar mavzusida bo'ladi. Barchalaringizga yoqimli prosmotr.